Haqiqatni aytaveraman. Qasoskorlar kelmaydi. Amerika xalqining tinchligini kim asraydi? Katta xavf tug'ildi va sizlar bizga yordam berasiz. Kim? Bizmi? Ha, sizlar. Yoki qandaydir ishingiz bormi? Yigitcha menga yoqdi. Xo'sh, biz ucholmaymiz. Nima, faqat nishonga olib otamizmi? Tasavvur qilish qiyin. Ular birgalikda ishlashga urinayotgan eng yomon odamlar. Yo'q, otma, bo'ldi, bo'ldi, otma, men Jonman, bo'ldi. Qayerda yuribsan? Shu yerdaman. Har birimiz gunohga botganmiz. O'tmishdan qochib bo'lmaydi. Hoy, xayollaring boshqa joyda yuribdi shekilli. Biz hoziroq nimadir qilishimiz kerak. Bo'lmasa vijdon azobida qolamiz. Bu tartibsizlikni keltirib chiqaradi. Ya tavba. O'zingizdan xaloskorlarni yasab oldingizmi? Sizlar hatto o'zingizni qutqara olmaysiz. Biz uddalay olmaymiz. Oramizda hech kim qahramon emas. Yelena, senga qaraganimda xatolaringni ko'rmayman. Shuning uchun ham biz bir-birimizga kerakmiz. Mayli, bunisi yoqimli bo'ldi. Biz momo qaltiroqlarmiz. Yo'q, bizni bunday atama. Oh, Xudoyim, rahmat. Bu jamoani o'ziga xos xususiyatlari bor. Shon shuhrat tomon yuksaltiradigan. Zulmatga yorug'lik keltiradigan. Bu jamoa Kinder syurprizdan chiqadigan o'yinchoqlarga aylanishi mumkin. Mitti bolalar o'ynaydigan qahramonchalariga. Momo qaldiroqlar. Aleksey, o'zi uxlaganmidingiz? Qachon o'lsam o'shanda uxlayman. Men o'lishni istamayman. Biror boshqa kishi haydasa bo'lmaydimi? Kino Insider uchun maxsus tayyorlandi.